Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar. Birgalikda o'qiymiz loyihasi yana efirda. Bugun biz O'zbekiston xalq yozuvchisi Muhammad Alining Ulug' saltanat romani haqida gaplashamiz. Shu maqsadda umuman romani tahlil, roman haqida fikrlarni bildirish uchun bir qator ustozlarni studiyamizga taklif qilganmiz. Dastlab ustozlar bilan tanishtirib o'tsak. Demak, meni o'ng tomonimda Toshkent davlat sharqshunoslik universiteti professori Adhambek Alimbek. Adham aka, xush kelibsiz. Yaxshi bo'ling. Va keyingi mehmonimiz esa filologiya fanlari bo'yicha falsafa doktori, Guliston davlat universiteti dotsenti Gulchehra Qo'yliyeva. Gulchehra opa, xush kelibsiz. Keyingi ustozimiz esa O'zbekiston Milliy universiteti professori Nasimxon Rahmonov. Nasim aka, sizni ham studiyamizda ko'rganimizdan xursandmiz. Endi keyingi mehmonlarimizga o'tamiz. Demak, filologiya fanlari doktori, Toshkent davlat o'zbek tili va adabiyot universiteti professori Islom Yoqub. Islom aka, xush kelibsiz. Va navbatdagi mehmonimiz esa taniqli yozuvchi Abdujalol Rahimov. Abdujalol aka, xush kelibsiz. Barchalaringiz studiyada ko'rganimizdan xursandmiz. Demak, bugun biz Muhammad Alining Ulug' saltanat tetralogiyasi haqida suhbatlashamiz. Baribir bu roman haqida umumiy tushuncha berishimiz kerak dastlab, chunki bu, ya'ni bu bir o'tirishda yoki bir nafasda o'qiladigan asar emas, ancha keng asar va ya'ni 4 ta alohida kitobdan iborat asar. Shuning uchun Adham aka, dastlab bu asarning umumiy mohiyati haqida, umuman asar haqida tomoshabinlarimizga tasavvurlar, ya'ni tushunchalar berib o'tsangiz. Rahmat. O'zbekiston xalq yozuvchisi Muhammad Alining Ulug' saltanat epopeyasi, ya'ni tetralogiya deymiz, 4 kitobdan iborat epopeyasi, Amir Temur haqida yozilgan, Amir Temurning hayoti, uni qilgan ishlari, yurishlari haqida yozilgan eng ajoyib asarlardan biri deb ayta olishimiz mumkin. Sabab uni shu kitobni o'qigan, bevosita kitob bilan tanishgan adabiyotchilar ham, kitobxonlar ham juda buni mamnuniyat bilan ta'kidlashgan. Endi shuni ta'kidlash kerakki, masalan, Muhammad Ali yozuvchi sifatida birdaniga tetralogiya yaratib qolgani yo'q. Bu narsaga u etapma-etap boshqacha qilib aytganda zinapoya keldi. Nainki tarixiy mavzuda, hatto Amir Temur obrazini yaratishga ham u birdaniga, deylik, mana shunday epopeya yozishga kirishgani yo'q. Ma'lum ma'noda yozuvchi bir tayyorgarlik bosqichlarini, ijodiy laboratoriyani o'tadi. Agarda biz Muhammad Ali akani ijodi tarixiga, ijodiy laboratoriyaga qarasak, masalan, u 1967 yil yozgan Gumbazdagi nur dostonida o'sha sobiq sho'rolar tuzumi vaqtida ham bobo va nevara tilidan Samarqanddagi holat, umuman qisqasi bir sayohat qilib yurganday bo'lib, bir og'iz bo'lsa ham Amir Temur haqida deylik haligi fikrini aytishga, ya'ni o'sha ruhni berishga harakat qilgandi. Undan keyin masalan Muhammad Ali akani tarixiy mavzuda ko'plab she'rlari bor. Masalan, qadimgi qo'shiqlar degan alohida turkum yaratgan, mana bunda spetamen bo'ladimi yoki bevosita masalan haligi Amir Temurga bag'ishlangan to'rtlik bo'ladimi? Xo'sh, mana shularning hammasida ham qandaydir muallifda tarixga bo'lgan bir munosabatni, tarixga bo'lgan bir hurmatni sezish mumkin edi. Endi she'rdan, asardan asarga o'sha bordi deyishimiz mumkin. Keyinchalik Muhammad Ali Boqiy dunyo she'riy romanini yozdi. Bu Boqiy dunyo she'riy romani ham aytish mumkinki bemalol tarixiy mavzuda. Boqiy dunyoda o'sha deylik Dukchi Eson qo'zg'oloni yoki bo'lmasa Jizzax qo'zg'oloni, Chor Rossiyasi tomonidan Jizzaxda qilingan qirg'inlar, qisqasi u ham tom ma'nodagi tarixiy mavzudagi asar edi. Endi Nasrdagi birinchi yirik asardan oladigan bo'lsak, yozuvchining u Sarbardorlar dialogiyasi, ikki kitobdan iborat Sarbardorlar dialogiyasi ham bevosita o'sha davr, Amir Temur davri haqida hikoya qilinadi va bu yerda bu sarbadorlarda Amir Temur albatta bosh, ya'ni planda ko'rsatilishi u paytda murakkab edi va ayniqsa bosh qahramon bo'lmagan taqdirda ham, lekin o'sha yerda Amir Temurning sarbadorlardan bittasini saqlab qolganligi, boshqacha qilib aytganda adabiyotda bir og'iz bo'lsa ham Amir Temur obrazi haqida gap ketgandi. Mana shu qisqasi zinama-zina etapma-etap tayyorgarliklar mening nazarimda keyinchalik Ulug' saltanatdek bu muhtasham asarning yaratilishiga olib keldi deb o'ylayman. Bu Ulug' saltanat tetralogiyasi, epopeya ham deymiz, 4 kitobdan iborat. Sababi Amir Temurning 4
4 oğlu bo'lgan, yo farzandlari ko'p bo'lgan, endi bevositaligi o'zi bilan jangga kirgan, boshqacha bir davlat arbobi sarkarda sifatida tanilgan, shu Jahongir Mirzo, Umar Shayx Mirzo, Badizamon Mirzo, nima, Mironshoh Mirzo, Shohruh Mirzo, xo'p, eng kattasi Jahongir Mirzo bevaqt yoshligida jo'rmak bo'lib ketadi. Shohruh Mirzo otasidan so'ng 50 yilga yaqin saltanat suradi. Mana shularning har biri deylik romanga nomi qo'yilgani bilan bir narsani alohida ta'kidlash kerakki, romanning bosh qahramoni asosiy ushlab turgan o'q stergen, ya'ni o'q tomir bu Amir Temurning o'zi. Amir bu yerda romandagi konkret, ya'ni aniq tarixiy shaxslar obrazi bo'ladimi? Yoki bo'lmasam u yerdagi yozuvchining badiiy to'qimasi bo'ladimi? Yosh bolalar obrazi bo'ladimi, ayollar obrazi bo'ladimi, hammasi qanaqadir shaklda Amir Temur obrazi bilan bog'langan. O'sha davrni ochib berish, Amir Temur obrazini ochib berish uchun xizmat qilgan. Va boshqacha ham bo'lishi mumkin emas edi. Endi bu asarning 4 kitobdan iborat, masalan, mana epopeya deyapmiz, tetralogiya deyapmiz. Bir narsaga alohida e'tibor qilish kerakki, bir asar yoki bir mavzuda 4 ta kitob yozsa yoki 5 ta kitob yozsa, u hammasi epopeya bo'lavermaydi. Masalan, epopeya bir kitobdan ham iborat bo'lishi mumkin. Epopeya iki kitobdan ham iborat bo'lishi mumkin. Mashhur masalan, Sholoxovning epopeyasini olaylik, xo'p. Muhimi, mana shu epopeya deb atalishga sabab o'sha epopeya deb atalishga munosib badiiy yuk bo'lish kerak. O'sha davrni keng qamrovli ko'rsatib berganligi, o'sha davrni deyilganligi imkonni darajasida bo'raligi yoritib berganligi, yoritilmagan tomonlarni yoritib berganliklarini ko'rsatib berganligi bilan xarakterlidir. Men shu o'rinda bir narsani alohida ta'kidlab ketishim kerak edi. Birinchi kitob Jahongir Mirzo e'lon qilinganda avvalo Sharq qo'li jurnalida e'lon qilingan va keyinchalik alohida kitob bo'lib nashr qilingan va shunga o'sha alloma adabiyotshunos olimimiz professor akademik Martin Qo'shov ajoyib bir so'ng so'z yozganda va bu epopeyani boshlanish kitobini o'qiboq nihoyatda bo'yat realistik tarixiy asar bo'libdi. O'zbek adabiyotida bir yangi asar bo'libdi deb ta'riflagan edi. Endi mana suhbat davomida yana bu gaplarni davom ettiraveramiz. Hozir bir umumiy tarzda olganimizda mana shu 4 kitobdan iborat epopeya voqealari 1370 yil, ya'ni Amir Temurning taxtga o'tirishi munosabati bilan boshlangan shu deylik 1370 yil voqealari bilan boshlangan bo'ladigan bo'lsa, to shuman umrining oxirigacha bo'lgan voqealarni qamrab olgan. Endi qo'shimcha qilmoqchimanda. Birinchidan Amir Temur va Temuriylar davri masalasi bu Abdulqodiriyni ham armoni edi. Xo'p, fitratni ham armoni edi. Va davrning mashhur Temur sag'anasi davr imkon bermaganligi uchun umuman o'zbek adabiyotida bu 15-chi asr voqeligini bir uyg'onish davrini boshlab bergan davrni va bu davrning tarixiy shaxslarini murakkab ijtimoiy madaniy ma'rifiy jarayonlarni yoritish orzusi bas yo'l suramizda bo'lgan. Lekin mustaqillik bergan imkon tufayli Naim aka shunday deb yozadida, mana akademik Naim Karim yozyaptida, o'qib bera qolay. Oybek Mirkarim Osim baqoga yuz tutgan Odil Yoqub va Pirimkul Qodirov mavzuni o'zlashtirish va badiiy mujassamlashtirishga tayyor bo'lmagan Bo'riboy Ahmedov iste'dod yo'nalishida tadqiqotchilik tamoyili bo'lishi bosim bo'lgan bir davrda ijodining ichki dinamikasi jihatdan ham ijtimoiy hayotdagi mavqeiga ko'ra ham Muhammadali zimmasiga tushdi deyapti. Demak, har tomonlama olib qaraganimizda ham mana shu mavzuni yoritish ham tarixiy missiya sifatida ham o'sha paytda xalqaro Amir Temur jamg'armasida tarixiy jarayonlarni, adabiy jarayonlarni, jahon adabiyoti tarixnavisligidagi kechayotgan Amir Temur haqidagi jarayonlarni kuzatib borgan va ijodini mana aytgan bekalimbekov aytganda ijodini ichki tadrijiy nuqtai nazardan ham sarbadorlardan keyin gumbazdagi nurdan keyin ayniqsa bir yarim asr davomida mana shu mavzu bilan shug'ullanib kelayotgan insonni zimmasiga mana shunday vazifa tarixni o'zi qo'ydi va ichki tadrijiy ham shunga yetaklab keldi va endi mana bu
Amir Temur simosini yoritilgan asarlar dunyoda juda ko'p va bizda ham mustaqillikdan keyin bu mavzuga bilgan ham, bilmagan ham juda ko'p odamlar ko'rdi va lekin shu jarayonda har holda birinchi o'zbek epopeyasi deb aytilgan asar yuzaga keldi. Oybekning talanti, iste'dodi yoki Qodirning iste'dodi bungacha yaratilgan asarlar mutlaka kamsitmagan holda agar ular hayot bo'lganida bu mavzuga qo'l urgan bo'lar edilar va juda muhtasham asarlar bilan bizning adabiyotimiz boyigan bo'lar edi deb o'ylayman. Shu ma'noda biz qo'limizda mavjud 4 kitobdan iborat mana shu asar haqida, shu asarni strukturasi, badiiyati va boshqalar haqida suhbatlashishimiz mumkin deb o'ylayman. Hozir shu yerda bitta narsani men aytib o'tsam, nimaning Islomjonning gapi nimasidan keyin, o'sha izohidan keyin shu ijodkorlarda shu ayniqsa tarixiy mavzuda yozadigan ijodkorlarda bir katta mas'uliyatni o'z bo'yniga olar ekanda, u mas'uliyatni olayotgan paytda shu ustozlar yurib yurgan yo'ldan men ham yursam bo'larmikan? Yoki mana shu ustozlarni nima qilgan yurgan yo'llardan men yursam qanday bo'lar ekan degan bir andisha va ayni paytda o'sha andishaning ostida mas'uliyat hissi yotar ekanda, Muhammad Ali'da aynan mana shu ulug' saltanati epopeyasida, o'sha tetralogiyasida o'qiganimizda biz ko'z oldimizga bevosita bilvosita nimaning Oybek domlaning tarixi bo'yicha romani, romanlari, undan keyin boshqa dostonlari, Odil Yoqubovning o'sha aynan Temurlar saltanati davriga oid bo'lgan o'sha Ulug' Mirzo Ulug'bek Ulug'bek xazinasi romani, Ko'hna dunyo. Ko'hna dunyo. Undan keyin Pirlon Qodirovdagi o'sha ularning an'anaviy xilonaviy jihatdan davom ettirgan o'sha Yulduzli tunlar, boshqa avlodlar davoni romanlari ko'z oldimizga keladiki, demak ana shu katta tarixiy mavzuda asar yozgan ustozlarning an'analariga sadoqatni saqlagan holda va ayni paytda shularga bir ayni paytda shulardan haliga o'tkazib yozaman deb ma'nosida emas, balki shularga hurmatini saqlagan holda o'zining o'sha darajasidagi va o'sha o'zining mavzusidagi bir nimani asarni yoz romanni yuzaga tetralogiyani yuzaga keltirdiki, bu Muhammad Ali'da ayni paytda o'sha tajriba nimadagi birinchi navbatda bu tarjimonlikda oshirgan mahorati, undan keyin tarixni yaxshi bilishi hamda olimlik, filologiya fanlar nomzodi, olimlik nimasi iqtidori hammasi birgalikda omoqtalashgan holda ulug' saltanat tetralogiyasini original bir takrorlanmas holdagi bir asar sifatida yuzaga kelishiga juda katta xizmat qilgan. Demak, bu yerda ijodkorning shaxsi va iqtidori albatta bu yangi bir nimada tetralogiyaning yuzaga kelishi uchun katta bir zamin bo'ldi deb bemalol aytishimiz mumkin. Shu yerda bir narsani aytish kerakki, Safarali mana ustozlar hozir to'g'ri gapirdi. Xo'p, qancha gapirsak ham bu eskirmaydigan gap. Amir Temur haqida bosh sodda qilib aytganda, o'zbekning yoshi sobiq shoralar payti mumkin emas. Xo'p, mana bilasizlar, Samarqand osmonida yulduzlar Sergey Boradinning kitobdan kitobi. Mana yuqorida Islombek yaxshi eslatdingiz, masalan chet elda mutaxassislar yozishicha hatto 60 dan ortiq musiqa asarlari bor ekan. Opera, balet, Amir Temur haqida. Dramalarniki san sanog'i yo'q. Keyingi vaqtda mana biz o'tgan yili Shahrisabzda bo'lgan konferensiyada dunyoning 20 ga yaqin davlatlardan olimlar keldida. Mana o'zingizlar ham qatnashdinglar. Shunda bugungi kunga qadar 6000 dan ortiq asar yaratildi Amir Temur haqida. Har xil janrda. Bu faqat men badiiyni nazarda tutayotganim yo'q, har xil janrda. O'sha Kristofer Marlodan boshlab, Marlo, novellalar, oxirgiga Nikolas Runing nimasi? Juda essegacha. Ko'plab, deylik shu haligi Klavixodan boshlab hammasini hisoblaydigan bo'lsangiz, minglab bo'lib ketyapti. Bu birinchisi. Ikkinchisi, masalan, mana o'zbek adabiyotida ham Bo'rbay Ahmedov Amir Temur hujjatlari romanini boshlab berganligi, haliyotgan Odil Yoqub Amir Temur haqida drama ham yozgan. Yoki bo'lmasam Abdulla Oripning Sohib Qur'on dramasi, bundan yana boshqa bir qancha badiiy asarlar ham ozmi ko'pmi yaratilganda ma'lum vaqtda bu haligi mustaqillik tufayli bo'ldi bularning hammasi. Lekin bu yerda yozuvchining asosiy maqsadi
tarixiy roman yozishda boshqada mana hozir yuqorida ustozlarim aytdi, biz Oybek domlani ko'p esladik, Oybek ustozni mana shunday gapi bor ekan. Yozuvchi tarixiy mavzuda yozganda qachon u muvaffaqiyatli bo'ladi? Mana suhbatlardan birida Oybek domla mana shunday degan ekan. Men yozuvchi qaysi bir tarixiy davrga murojaat qilmasin, mabodo u davrning g'ayri yoki g'alati qo'ngan, ko'ringan barcha xususiyatlari orasidan o'ziga tanish bo'lgan his tuyg'ular va fikrlar izlasa, provardida mutlaqo xato qilmaydi deb o'ylayman. Begona davrni bilish, ya'ni bizning davrimiz bilan bog'lab turgan narsalarni ko'rmoq lozim. Ya'ni tarixiy mavzuga qo'l urgan yozuvchi ijodkor bevosita uni bugungi davr bilan bog'lamasa va bugungi davr uchun uni ahamiyati nimadaligini anglab yetmasa, bunday muvaffaqiyatli asar yozishi qiyin bo'ladi. Bu Amir Temurni qancha biz badiiy obrazini deylik kinoda bo'ladimi, umuman san'atda bo'ladimi, yaratish, Amir Temurni qisqasi Amir Temurligini dunyoga ko'rsatish Amir Temur uchun emas, uni avlodlari biz uchun kerak. Bizning millat uchun kerak, xalq uchun kerak. To'g'ri. Burada Nazimxon aka aytgan gapni davom qildirmoqchiman. Nazimxon aka to'g'ri aytdingiz. Mana Qoraqalpoqlarning ikkita dostonini tarjima qilgan. Shahriyor dostoni va Masposho dostoni. Hindlarning Ramayana eposini tarjima qilgan. Epos bu zamonaviy roman ma'nosida tushuniladigan bo'lsa, ya'ni hayotni xalq nuqtai nazaridan, millat nuqtai nazaridan juda bir keng qamrovlarda olib tasvirlashga moslashgan asar, janr nuqtai nazaridan va mana shu eposlar tajribasi ham mana Atambek aytayotgandek markazda Amir Temur va Temuriylarning butun avlodi oilaviy sharoitda ichki kechinmalari hayotda kechayotgan jarayonlar tasvirlanishiga qaramasdan aynan bugun bilan bog'lanmas ekan har qanday tarixiy shaxs bugun bilan bog'lanmas ekan bugungi kitobxonga nimadir ma'naviy ruhiy ozuqa bermas ekan u muayyan darajada ahamiyat kasb etmaydi endi yarim asr davomida bu bitta mavzu atrofida tarixiy shaxs haqida tarixiy davr haqida o'ylab yurish fikrlab yurish vaqtda yozib yurish va qahramonlar bilan deyarli ruhan birikib ketishning o'zi u voqelikning kechinilgan ekanligini va tarixni aynan nusxa ko'chirmasdan bu endi Amir Temur haqida yozilgan asar deymiz lekin bu Amir Temur alohida Kristofor Marlo haqida gap ketdi Kristofor Marloniki u g'arbning nuqtai nazari bilan yozilgan bu millatning nuqtai nazari mustaqillik g'oyasi bilan sug'orib yozilgan va aytish mumkinki Muhammad Ali ijodiy laboratoriyasida pishgan badiiy obraz shuning uchun buni tarixiy Amir Temur bilan hamisha ham aynanlashtirish to'g'ri bo'lavermaydi shuning uchun ehtimol boshqa bir yozuvchi boshqa bir aspektda boshqa bir rakurslarda yondashib yoritishi mumkin shuning uchun keling biz mavzuni bevosita epopeya haqida Muhammad Ali'ni roman tetralogiyasi haqida davom qildirsak rahmat Islom aka hozir Nazimxon aka hozir bu yerda bevosita o'sha roman haqida ketyapti umuman bu asarni endi baribir hozir Islom aka aynan tarixiy voqelikka u darajada mos kelmasligi mumkin deb baribir asosiy obrazlar asosiy voqealar baribir tarixiy manbalarga tayanilgan umuman mana shu siz matnshunos sifatida umuman tarixiy manbalar bilan tanish olim sifatida deylik umuman Amir Temur haqida to'laqonli ma'lumotga ega bo'lmagan odam mana shu epopeyani o'qib chiqqandan keyin ya'ni qanchalik ma'lumotga ega bo'la oladi yana aytmoqchi bo'lganim bu tarixiy manbalarga tarix haqiqatlarga qanchalik mos ya'ni qanchalik o'shanga tayanilgan yoki u yerda o'sha badiiy to'qima biroz bo'rtib ketgan mana shu tomonlarga ham rahmat endi tarixiy mavzudagi asarlarda aynan o'sha tarixiy shaxsning va u bilan bog'liq bo'lgan kechgan voqealarning aynan nusxasini qidirish o'rinli emas chunki ijodkor o'sha tarixiy ma'lum bir voqea yoki tarixiy shaxsning ayrim qirralarini asarga asosiy obyekt qilib olar ekan yoki o'shani bosh qahramon qilib olar ekan albatta o'sha nimaning uni badiiy jihatdan qayta ishlab kitobxonga yetkazadigan bir yo'llarini qidirib va shuni badiiy jihatdan mukammal bir holatga yetkazadi endi agar Amir Temur tarixi haqida shaxs haqida so'z yuritadigan bo'lsak o'sha bizda Bo'riboy Ahmadovning o'sha Amir Temur tarixi roman deb nima qilgan endi hujjatli roman hujjatli roman endi Amir Temur haqidagi tom ma'nodagi haqiqiy tarixni biz Bartolddan qidirishimiz kerak agar o'sha Bartoldning o'sha o'sha o'n tom o'n jildlik asarining ikkinchi jildini
agar nima qilsak, Amir Temurning o'sha tug'ilishdan boshlab to so'nggi hayotigacha bo'lgan hamma tarixiy voqealar bring ketin bir xronologik tartibda o'tadiki, o'shanda biz Bartoldning Amir Temur tarixiga oid bo'lgan qo'lyozma manbalarini nihoyatda puxtalik bilan o'rgangani va biron joyda Amir Temur shaxsiga oid bo'lgan yoki uning shaxsi bilan bog'liq bo'lgan ma'lum bir nuqsonlar bo'ladimi yoki birontasini ham o'sha nuqsoni yu fazilatlari birontasini ham qoldirmasdan o'sha o'zining 10 tomlik asarning 2-chi jildiga to'laqonli holda kiritganligini guvohi bo'lamiz. Endi ayni paytda shu Muhammad Alining nimasidagi Ulug' saltanat romanidagi Amir Temur shaxsida biz o'sha ideal, o'sha Bartold aytgan o'sha ideal Amir Temur obrazini nimasini inikosini ko'ramiz. Qaysi o'rinda Amir Temur haligi qaysi o'rindadir u saltanatning haligi egasi, qaysi o'rindadir bir nimaning oilaning boshlig'i, ota va qaysi o'rindadir o'sha farzandlarningga bir o'g'it beruvchi yoki ularni xato qilganda ta'mih beruvchi bir mehribon bir padar sifatidagi fazilatlarini ko'ramizki, shunda Muhammad aka o'sha asarni yozish jarayonida o'sha Bartolddagi yoki boshqa tarixiy manbalardagi Amir Temur shaxsi bilan bog'liq bo'lgan voqealarni va ularning shaxsiyatiga oid bo'lgan hamma jihatlarni juda ham puxtalik bilan mukammal tarzda o'rgangan. Agar mukammal tarzda o'rganmaganda Amir Temurning o'sha ota sifatidagi yoki hali oilaning boshlig'i sifatidagi yoki farzandlarga o'g'it beruvchi padar sifatidagi fazilatlarini biz anglay olmagan bo'lardik. Shunchaki odatdagidek bir ravon chiqishi mumkin edi. Muhammad aka o'sha nihoyatda sinchkovlik bilan Amir Temurdagi fazilatlarni ham ayni paytda ayrim o'rinda ayrim nuqsonlarni ham mukammal darajada o'rganganligi va shuni asarga olib kirib o'sha nimasidan o'zining badiy prizmasidan o'tkazgandan keyingina ana shunday mukammal darajadagi bir nimani asarni yuzaga keltirdi. Yana yana bitta narsani aytish kerakki, biz o'zbek o'quv kitobxonlari sentimentallikka o'rganib qolganmizda, har qanday asardan sentimentalizmni qidiramiz. Tarixiy mavzudagi asarga qo'lga olgan odam tayyorgarlik bilan kirishi kerak. Tayyorgarlik bilan kirishi kerakda. O tarixiy nimadagi mavzudagi asardan sentimentallikni qidirishning o'zi bu o'rinli, mening nazarimda o'rinli emas. Chunki o'sha mana hali hind filmlaridagi singari nimani o'sha nima bilan qahramon bilan birga yig'laydigan, bu bilan birga xursand bo'ladigan, kuladigan nima? Bunaqa tarix romanlarda ularni qadrib bo'lmaydi. Tarix romanda Amir Temur kim? Yoki Amir Temurning o'sha oilasi, saroy ayollari kim? Farzandlari kim? Qanaqa bir fazilatlari, xususiyatlarga ega, qanaqa shaxsiyati va qirralari bor unda? Mana shu tomonlarini oldin kitobni qo'lga olgan odam anglab, bir tushunib olgandan keyingina asarni o'qishga kirishsa, ana unda haqiqiy tom ma'nodagi bizning nima nazarimizda haliga bir nima deymiz? Madaniyatli bir kitobxon nima darajasiga yetadi? Nimaga Yevropada tarixiy romanlar yoki umma tarixiy asarlarga, badiiy asarlarga bir boshqacharoq bir hurmat bilan yondashiladi? Hurmat bilan yondashiladi. Chunki ular o'zlarining tarixi, o'zlarining o'sha o'tmishi va o'sha o'tmishdan bu shu kungacha yetib kelayotgan bir o'zlarining an'anasi, madaniyati ekanligini ular yaxshi anglab yetadi. Nega bizdan kitobxonlar kitob o'qish madaniyatini shakllantirish uchun ana shunday bir yo'sindagi o'g'itlarni yoki shunaqa bir aytishimiz kerakki, qilishimiz kerakki, toki kitobxon Ulug' saltanat epopeyasini o'qiganda, tetralogiyasini o'qigan paytda, xuddi Yevropadagilardagi singari u nimaga asarga madaniyat bilan yondashuv. Ya'ni o'shundan bir o'zining o'tmishi, ya'ni o'zi boshqa maqsadni, ya'ni o'sha yozuvchining maqsadiga yaqin maqsadni ko'zlab o'qish kerak. Ha, albatta. Xo'p, mana Muhammad Ali aka shu romanda tirtirlaysa nimani olaman degan bir nima. Bir narsani eslatib o'taylik. Hozir biz hurmatli tomoshabinlar, biz hozir jonli efirdamiz. Agar sizga sizdan men hozir biz tahlil qilayotgan asar haqida savollar yoki munosabatlar bo'lsa, demak bizda o'sha ekranlaringizda ko'rsatilgan raqamlarga faqat matnli tarzda xabar jo'natishingiz mumkin. Biz jonli tarzda bog'lana olmaymiz. Yoki bizda birgalikda o'qiymiz Telegram kanaliga o'z munosabatlaringizni jo'natishingiz mumkin. Xabar shu yerda bir gap aytish kerak edi. Bular nasim qolsa davom ettiradigan holda
tarixiy roman yozuvchi yozadigan yozishni oldi bir oltin qoidasi bo'lish kerak. Bu birinchisi tarixiy faktni buzilmagan holda ko'rsatish. Albatta. İkincisi badiiy to'qima ana shu tarixiy faktga mos bo'lish kerak. Mana masalan bevosita Ulug' saltanat epopeyasi haqida. Mana misol uchun xo'sh, Amir Temur Hindistonga yurish qildi deylik. Xo'p, qishni Qorabog'da o'tkazar ekan. Hammasi bir tarix fakt. Uni yozuvchi buzib ko'rsatish mumkin emas. Faqat shunga moslab tasvirlash kerak. Endi badiiy to'qima qanaqa bo'ladi? Mana hozir Nasim Qosim aytganingizdek, sentimental. Albatta sentimentallik bo'ladi. Bo'lishi bo'lmasa mumkin emas. Agarda sentiment bo'lmasa, u sentiment tuyg'u degan ma'noda. Masalan, nimani ijod shaxsning insonligi ochilmay qoladi. Masalan, mana asarda misol uchun Jahongir Mirzo vafot etganda Amir Temur 3 kun ko'krakni zahri berib yotib, haligi Said Baraka kirganda ham haligi o'zini qayg'uli holatini ko'rsatib, nimamdan ayrildim deb, endi xonavayron bo'ldim deb Amir Temur xuddi shu so'zni aytganmi, aytmaganmi bu noma'lum. Mana bunisi. Bu yozuvchining badiiy to'qimasi, lekin o'sha ruhga mos kelish kerak. Yoki bo'lmasam yana bir go'zal detali bor. Masalan, mana yoshlik payti, Bibi xonimga endi uylangan payti, Bibi xonim bilan lola saylida yuratdi. Amir Temur ikkita lolani Bibi xonim chakasiga taqib qo'yadi, xo'p. Bu endi tarixda biror joyda nimada yozilmagan. Lekin sharoitdan kelib chiqib, yozuvchining badiiy to'qimasi. Demoqchimanki, yozuvchining badiiy to'qimasi tarixiy faktni yorqinroq tushuntirishga xizmat qilishi kerak. Masalan, muallif bilan suhbatda ham mana yuqorida siz Bartolda aytdingiz, Amir Temur haqida 4 ta asosiy kitobni doim aytamiz. Bu G'iyosiddin Aliyning kitobi, Ibn Anamshohning kitobi, Ali Yazdining kitobi, Shomiyning kitobi. Mana shu 4 ta kitobda asosiy Amir Temur haqidagi hamma aytiladigan gap aytilib bo'lgan. Qolganlar hammasi shunisi boshqacharoq shaklda, yana nimadir qo'shqandir, boshqa qilgandir. Xo'p, Ulug' saltanat mana shu 4 ta tarixiy kitobga suyanilgan holda yozilgan. Boshqacha qilib aytganda, nima uchun biz badiiy asar deymiz? Mana bu tarixiy faktni, masalan, deylik, Amir Temurning birorta qalani, deylik, Eronda birorta qalani, masalan, Isfahonmi, boshqami qalani qamal qilganini tarixiy fakt deb yozish mumkin. Lekin romanda u tamomila boshqacha badiiy nuqtai nazardan o'quvchiga yetib boradigan qilib tasvirlanishi kerak. Badiiylik, aha. Marhamat. Mana hozir muhtaram olimlarimiz e'tirof etishdi. Amir Temur haqida jahon adabiyotida nihoyatda ko'p asarlar yaratilgan. Lekin Amir Temur mavzusiga epopeya yozishga Muhammad Ali ham qo'l urdilar. Lekin nima bilan o'z yo'lida yurish kerak? Kompozitsion tuzilishini nihoyatda puxta o'ylaganlar. Amir Temurda 4 ta farzandi bilan nomlangan 4 ta kitob. Lekin 4 ta farzandi 4 ta davrda tug'ilgan bo'lsa, o'sha davrdagi Amir Temurning faoliyati asosiy o'q mehvar bo'lib turibdi mana shu yerda. Mana shunaqa bir go'zal kompozitsiya tuzganlar va 4-chi kitobni yakunida yana shunday qilganki, Ulug'bek kirib kelyapti nevarasi. Shunday qilish mumkinki, bu asarni yana davom ettirish mumkin. Ulug'bekning hayoti bilan. Mana shunaqa bir go'zal kompozitsiya topganlar. Amir Temurning o'limi haqida ham gap yo'q. Boshqacha ta'rif. Shu shunaqa ishora qilib qo'yadi keyingi. Bemalol davom ettirish mumkin. Yana bir ajoyib tomoni akademik Baxtiyor Nazarov so'z boshi yozganlarda so'z boshida asarning kitob ham bo'lib chiqdi, kitobini ko'rsating. Yozuvchining ijodiy laboratoriyasiga juda chuqur kirganlar. Menga nihoyatda yoqdi. Mana shunday adabiyotshunoslik asarlari yosh yozuvchilarga mahorat darsi bo'lib qoladi. Yashang. Tajribali yozuvchilarga adabiyotshunoslikdagi unsurlar, uslublarni esiga solib qo'yadi. Mana shunday bir mukammal so'z boshini yozgan ekanlar, men qayta-qayta o'qiyman. Ijoza bersangiz, kichkinagina bir iqtibosni o'qib bersam. Marhamat. Akademik Baxtiyor Nazarov shunday yozadilar. Yozuvchining asosiy maqsadi ulkan tarixiy voqealar, jangu jadallar, saltanat qudratiyu turli mamlakatlar zabt etilishini ko'rsatish emas. Inson, sohibqiron hamda uning atrofidagilarni uzoq yaqinda
u bilan munosabatda bo'lgan kishilar qalbini ularning goh shu kun, goh o'tmuş, goh kelajakdagi holatlarini tasvirlashdan iborat bo'lgan. Endi shu o'rinda yana bir narsani aytib o'tishni xohlardim. Epik asarda bir qiyin vaziyat bor. O'nlab, balki yuzlab men sanalgan bo'ldi qal, qahramonlar, personajlar bor. Shunaqa ko'p personajlar borki, bularni bir-biridan ajratish kerak. Yozuvchi emas, endi yozuvchi ajratar, lekin o'quvchi bir-biridan ajratib ola olmasa, o'qiganida hech narsa tushunmaydi. Shunda shu o'rinda yozuvchi detallardan juda kuchli foydalanganlar. Men e'tibor berdim, o'qib bir qahramonlariga bir so'zni qayta-qayta takrorlashdi, munosib ko'rganlar. Masalan, Amir Musoga tushundik degan so'zni juda tez takrorladi. Tushundik. Shu bilan ko'z oldingizga kelib qoladi-da, bu kichkina bir detal. Bittasi yoki endi yetdik maqsadga. Yana yoki bo'lmasa bir qahramonlarga siyrak qoshlari chimirildi. Shu ko'z oldingizga keladi-da bu. Balki arzimagan narsadir, qoshi siyrakmi, baroqmi, lekin shu ko'z oldingizga kelib qoladi-da yoki hayajonlanganda yuzlari qizarib ketgan chandiqli tomonlarini aytib qo'yadilar bir qahramonlarni. Mana shu detallar bilan juda qahramonlarga yaxshi pardoz berib, bir-birini ajratganlar. Men o'zimga masalan mana shu tomonlarini juda chuqur bir o'rganishni lozim topdim. Rahmat. Endi Gulchor opa, sizga ham barib bu yerda ayollar obraziga ham alohida e'tibor beriladi-da. Chunki bu yerda o'sha Xonzoda xonim bor yoki Saroymul xonim, ularga alohida e'tibor beriladi. Umuman keyin mana bu obrazlar orqali Amir Temurning ayollarga bo'lgan munosabati ochib boriladi-da. Mana shu holatlar umuman endi ayol sifatida ayollar obrazi, ayollar xarakter qay darajada o'z ifodasini topgan o'sha davr nuqtai nazaridan, endi o'sha davrda sharq ayolini holati qanchalik haqqoniy tasvirlangan, mana shu ayollar obraziga bir to'xtalib o'tsangiz. Hozir domlaning gaplariga qo'shimcha qilaman. Boyagidek bir detal orqali namoyish qilish Saroymul xonimga shu mana bu yerda sochini to'g'rilab qo'yish odatini to'rtta epopeya davomida faqat shu esdan chiqmagan holda shuni muntazam olib borgan. Mana shu haqiqatan ham shu bir so'zlar bor, qanaqadir gaplarda har birta obrazga nisbatan qo'ygan. Ana shu tomoni bilan e'tiborli, yana aytganingizdek, ayollar obraziga juda ham keng o'rin berilgan, asosan oilaviy hayoti ko'proq nima qilingan, tasvirlangan asarda. Yana bitta narsaga e'tibor bermoqchi bo'ldim, e'tibor berdim. 27 davlatni musarrah qilgan bo'lsa ham bironta bir haramga ega chiqmagan deb degan joyi menda taassurot qoldirdi domla. Demoqchi bo'lgan o'sha o'zini oilasiga vafodorlik, oilasiga sodiqlik, ayollarga bo'lgan hurmatni bildiradi deb hisobladim-da domla bilan men. Birinchi o'sha Saroymul xonimning anaqasi maslahatsiz Saroymul xonim bilan albatta maslahat qilganligi va ayollarga ham e'tiborli bo'lganligini ko'rsatadi bunda. Ayollarga hurmat, e'tibor, ularga ham quloq solish, ularga ham diqqat qilish, ularni oilaviy bir nima desam bo'ladi, oilaparvar inson ekanligini, farzandlarini o'ta qattiq yaxshi ko'rishini juda ham chiroyli ochib bergan. Ularni har qayerda bo'lganda, har qayerda bo'lganda chaqirib olgan o'zini huzuriga. Uzoqda yurtlarda yurganda ham, o'sha Hindistonga yurish qilganda ham, yaqin o'ziga yaqin bo'lgan bir shaharlarga chaqirib olishida ayollarga hurmati hammasida ufurib turadi har bitta yozgan joyida. Endi hozir yana bitta narsa, uni mehribonligi bilan bog'liq. Hozir ayollarga munosabat aytyapmiz-da, mana hozir bu yerda yana mana romanda ham keltiriladi, o'sha boyagi Amir Musoga nisbatan yoki fitnachi Zinda Chashimga bo'lgan munosabatlar beriladi-ku, ularni har safar xiyonat qilsa ham kechiraveradi, kechiraveradi, degan juda haddan ziyod kechirimli ekanligi ham tasvirlanadi-da. Bu o'sha buyuk sohibqironni boyagi endi uni bunaqa katta saltanatni qo'lda tutib turish uchun albatta uni alohida keskir o'zini xarakteri ham bo'lishi kerak. Mana shu xarakterga soya solmaydim. Bu jihat qanchalik asoslanadi mana shu tomoniga? Ya'ni u haddan ziyod kechirimli, haddan ziyod boyagi odam tushunadigan darajadami? Bu ya'ni uni sohib hazrat sohibqironni ulug'laydimi yoki uni xarakteriga biroz soya soladimi? Mana shu tomoni, ya'ni romandagi bu jihat. 15-chi asr haqida gap etayotgani ikkinchidan birda Qur'oni Karimga va hadis sharifga keyin
tuzukotu temir temir tuzuklariga asoslanganligini nazardan qochirmaslik kerak. Chunki e'tiqod nuqtai nazaridan ham insonni yaratuvchisi bor. Uni jon oluvchisi ham, yaratuvchisi ham Allohni o'zi inson emas. Mana bu e'tiqoddan kelib chiqadi. 9 marta maslahatga, kechirimlikka, keyin undan keyin qilishga murojaat qilish mumkin degan kechirimlilik bu juda e'tiqodiy nuqtai nazardan o'sha Qur'on Karimga bog'lanadi, insonga bo'lgan munosabatga, insonga hukmdorni jamiyatda tutgan mavqeini juda chuqur anglab yetganligi va tuzukot degan o'zi konstitutsiyasi uni. Tuzukot temir tuzuklari, temir tuzuklarini Muhammad Ali aka o'sha jamg'armada ishlab turgan 2 marta nashr qildirdi va shu temir tuzuklari Qur'on Karimning bir barcha mana tafsir nusxalari, hadis shariflarining bir qancha variantlaridan ham foydalanilganki, shu uchun bu yerda Amir Temur Sohib Qur'on Hazratlari o'zini so'zlaridan olingan bu narsa, tuzuklardan olinganligi uchun ham qahramonga soya solmaydi deb o'ylaymiz. Aksincha sharq odamini uminsoniy pozitsiyasini, inson omiliga bo'lgan juda katta bir e'tiborini va kechirimlilik ekanligini sharq etotonkus deydi-ku, shu mana shu kechirimlilik sinov masalasi, bag'ri kenglik masalasi ham nafaqat tolerantlikdan, bag'ri kenglikdan juda keng ma'noda insonga bo'lgan munosabat ma'nosida ham tushunish mumkinki, menimcha mutlaqo soya solmaydi. Aksincha bu shaxsni ham hukmdor sifatida ham katta bir ulug' e'tiqod kishisi sifatida yorqinroq ko'rsatishga yordam beradi deb o'ylayman. O'quvchi hurmat qiladi. Shu yerda yana bitta qo'shimcha qilsam, o'sha nimaning kechirimlilik. Demak, bu Amir Temurning bitta fazilati. Umuman temirlarda hammasida shu kechirimlilik fazilati juda yorqin ko'rinadi. Endi bu yerda kechirimlilikning romanda o'sha nima qilinishi, har qanday odamlar gunoh qilgan yoki bo'lmasam bir jazoga mustahiq bo'lgan odamlarning kechir Amir Temur tomonidan kechirilishi, bu o'sha jazolanishi muqarrar kerak bo'lgan odamlar uchun katta bir saboq. Garchi o'sha yerda nima qilib kechirib yuborgan bo'lsa ham, kechirgan o'liga hattoki boshini olishga loyiq bo'lgan jazoni ham dan ham voz kechib Temurbek shuni kechiryaptimi? Demak, bu urushlar uchun biz katta bir saboq. Biz nimaning shu Amir Temurning ular ham biladi qanday jazoga loyiq ekanligini. Shu boshimiz olinishi, boshim olinishi kerak bo'lgan nimaga kechirdimi? Demak, biz bu nimani hazratning ishonchini bundan keyin har qanday holatda quloq qoqmasdan biz bajarishimiz va nima qilishimiz kerak degan ikkita jarayon borda, hammani yuqorida e'tiqod masalasi, ikkinchidan katta bir yirik siyosatshunos sifatida Amir Temur chegara viloyatlarini qanday ushlab turish kerakligini, mana To'xtamish xonni 3 marta kechirilishi bu tomondagi chegaralarni mustahkamlash uchun majburan har holda kechirishga majbur, kechirishni xohlamayotgan bo'lsa, ma'lum bir siyosiy maqsad bo'lgan, siyosiy maqsadlar, masalan Boyazid bilan bo'lgan munosabatlarda ham xuddi shunday holatni kuzatish mumkin. Bu umuman turkiy qavmning hududiy nuqtai nazardan katta makonni egallab turishini boshqarib turgan, mana Turkistondan boshqarib turilganligini ham ko'rsatadiki, bu uzoqni ko'zlab amalga oshirilgan siyosat sifatida. Lekin kechirimlilikni baribir mana na Boyazid na To'xtamish ham tushunmadi va mana shu jarayonlarda bag'ri kenglik sifatida Turon sultonini o'ziga xos tarix sahnasida tutgan o'rni va siyosiy nuqtai nazardan juda bir uzoqni ko'rib harakat qilganligi ham namoyon bo'ladi. Mana bitta qiziq detalni aytib beraman. Bu hozir To'xtamish kechirishi yoki bo'lmasam boshqa davlat arboblarini kechirishi, demak ma'lum siyosiy nuqtai nazardan haligi o'ziga namuna bo'ladi deganingizda, Amir Sohibqiron Boyoz bilan jang bo'lgandan keyin Boyoz yengildi, xulosasi hammamiz bilamiz. U Boyozni eng suyukli xotini Serb malikasi Despina edi. Despina hop keyin qo'lga tushirgandan keyin Boyozni ikkita qizi bilan qo'lga tushirib olib kelgandan keyin endi haligi Despina kelyapti xayolda, chunki sizlar yuqorida aytganingizdek, yo uni haramiga oladimi, yo bitta yarimtaga tuhfa qoradimi, yoki jallod deydimi, hop u ixtiyor, bu ming bir xayolda kelyapti.
Kelgandan keyin Amir Temur uni chiroyli hurmat bilan kutib olib boshlaydi. Uni malikalardek hurmat bilan nimani oldiga Boyozid, ya'ni erini Chodiriga elting deydi. Shunda Despina la ilaha illalloh deb musulmonchilikni qabul qiladi. Qarang. Nimani sultoni bo'lib turib, ya'ni nimani malikasi bo'lib turib, Boyozidning eng suyukli xotini bo'lib turib, sherf shu vaqtgacha nimani qabul qilmagan ekan. Islom qabul qilmagan. Azboroyi uni yaxshi ko'rgandan Boyozidda bunga chidagan. Xo'p, endi Amir Temur hali gunohini kechirgandan keyin u hali mana qoil qolib musulmonchilikni qabul qiladi. Yana shu yerda mana sizlarga ayollar obraziga jindaylik qo'shimcha, bu kitobda Bibi xonimi kim bo'lishidan yoki bu yerda deylik hali qizlarning kim bo'lishidan qatinadan juda ajoyib-ajoyib boblar bor. Masalan biz o'tgan kunlarda qizlar ba'zini eslaylik, qanaqa urf-odatlarni bergan. Mana bu yerda shunday bitta bob bor. Masalan Xonzoda xonimmi, Malika Xonzoda xonimmi hali uzatmasdan oldin o'zining qizlari bilan atrofida o'tirganligi. Savol-javoblar bo'lyapti. Masalan savol beradi. U qanday jonivorki deydi, unda 9 hayvonning sifati bor deydi. Topishmoq. Xo'p. Xo'p. Shunga o'xshab boshqacha qilib aytganda yoshdan tarbiyalaydi, aqlini o'stiradi. Ular quruq haligi masalan o'sha paytda ham sharqda qizlarimiz o'tirib, haligi maydakashlik emas, qarang qanchalik intellekti baland bo'lgan ekan. Va shunga o'xshagan narsalarni juda ko'plab bu yerda ko'rishimiz mumkin. Yoki bo'lmasam, mana o'zi ikkitagina qizi bo'lgan, endi bevosita turmushga berganligi Sulton Baxt. Sulton Baxt taqdir taqozosiga ko'ra ismi Sulton Baxt bo'lsa ham baxtsiz bo'ladi. Oilasidan, tarixdan bilasiz boshqalar va mana bunda Amir Temurning istiroblari. Va shunda ham shuni oilasi buzilib ketmasin deb o'ziga xiyonat qilgan kiyovni kechiryapti. Na marhamat nasib qilmasa demoqchi. Aliga o'shani mana aytmoqchi edim. Mana Boyozid bilan aliga maktubi bor-ku Amir Temurning. 4 ta maktub. Bir-biriga yozgan maktubi. Boyozid Amir Temur unga bir aliga sulton taklif qilyapti. Ey Boyozid, kel, do'stim, do'st deb aytyapti. Nima qilaylik? Biz shu qon to'kilmasin. Nima bo'lsin? Xalq askarlarimizga ham yaxshi bo'ladi. Boyozid birinchi marta o'sha haqorat bilan Amir Temurga yozadi. Amir Temur nihoyatda og'irlik, bosiqlik bilan hali xuddi o'zining tug'ishgani singday hali muomala qiladi-da, ikkinchi marta yana maktub yozyapti va yana o'sha oldingi holatini takrorlayapti shu Boyozid. Qorinchisi qaytarib ber. Ha. Shuni nima qilaylik? Go'zalroq qilib muloqot mana o'zimizda kelishaylik. Ikki marta Amir Temurni dunyoni darzaga solgan odam ikki marta nima qilgandan keyin unga usulni taklif qilgandan keyin juda muloyimlik va odob doirasida, sharqona odob doirasida. 3-chi marta endi nima sal yumshadi Boyozid. 3-chi marta yumshadi. Va 3-chi marta yumshagandan keyin Amir Temur yana bir haliga pozitsiyani qo'ldan bermasdan 4-chi marta nima qildi yana unga qon to'kilmasligi. Va 4-chi marta endi Boyozid Amir Temurga Sohibranga aytayaptiki, bo'ldi hazratim, sizni nima aytsangiz shu bo'ladi deb unga tamomila nimani o'zini ixtiyorini topshirdi. Demak, mana shu ixtiyorni topshirdi deganim taslim bo'ldi degani emas, balki o'sha Amir Temur bilan o'zaro kelishuv nimalar, to'rtala maktub ham bor, u nimada nashr qilingan shuna maktublari. Bu yerda aytmoqchimanki, nimaning Amir Temur nihoyatda og'irlik, bosiqlik va shunday xalqaro maydonda ham o'zining o'sha siyosatini to'g'ri siyosatni yurgiza olganligi va dushmanni shu yo'l bilan ham el qila olish loyiqati qobiliyati ana shu Boyozid bilan bo'lgan nimasida juda ham aniq ko'rinadi. Mana shu maktublarida. Afsuski, keyin munosabat buziladi dedi. Ha, keyin munosabat buzildi. Endi so'zning qudratini aytmoqchi. So'zning qudratida ko'ngilning kengligi bu yerda. Amir Temurdek bir odam shunga loyiq bo'lgan, shunaqa so'z orqali. Ha, sab, to'g'ri bo'lishini taklif qiladi. So'z orqali unga o'zining haliga qoldirda qon to'kilmaslik nimalarini taklif qilyapti. Demak, so'zning qudratiga bu yerda Amir Temurning so'zining qudratiga hech qanday bir nima shubha yoki shak yo'q. U shunaqa nima? Atxanbek, men yana bir narsaga e'tibor berdim-da. 4 ta kitobdan iborat epopeya e'tibor bergan bo'lsangiz, birinchi kitobga yozilgan yillari yozilgan, 5 yilda yozilgan. Lekin undan deyarli 1.5 barobar hajmi katta bo'lgan 4-kitob 3 yilda yozilgan. Bu bundan xulosa kelib chiqadiki,
adib shuncha katta tajribaga ega bo'lgan yozuvchi birinchi kitobni yozayotganda to'xtab yana juda ko'p asarlarni o'rganganlar. Material yiqqanda? Material yiqqanlarda o'shancha 5 yil bo'lmasa bu o'tirganda 5 yil yozmaydi-ku o'tirib tinimsiz. Juda katta material yiqqanlar. Endi e'tibor berilgan bo'lsa temir tuzuklarida temirni o'z tilidan shu yozilganki men adolat bilan boshqardim. Adolat, adolat juda ko'p joyda mana shu so'zlar, mana shu mazmun kelib chiqadi. Endi yozuvchi buni fe'l atvorini, tinatini aniqlashda mana shu o'zini asarlaridan, o'zini gaplaridan kelib chiqib belgilaydi chamasida. Albatta, albatta. Va talqin qiladi. Ana shu talqinda hech adashmaslik uchun shu asarlarni juda ko'p puxta o'rganib chiqqanlar ustoz yozuvchimiz. Endi Temurni shaxsiga mana shu ko'ngilchanligi, adolatliligi yana bitta misol aytmoqchimanda. Loy jangi bo'lib o'tgan Chinozda ham bor ekan. Va loy jangida juda katta sarkardalari, navkarlari albatta olamda o'tishgan shu shahid ketganlar. Chinozda bir mozorda kovlash ishlari olib borgan juda eski mozor. Hozir ishlamaydi. Uzunligi 1,5 metr chamasidagi oq marmar toshlar topildi va unda kalima-i shahodat, kalima-i toiba yozilgan edi. Bu Chinozdek bir chekka joyda qabrga bunaqa toshlar qo'yilmagan. Juda ko'p bunaqa toshlar o'sha yerda shu qator. O'sha vaqtdan qolgan bo'lishi mumkin emas. Olimlar, tarixchilarimiz, qadim shunozlarimiz aynan o'sha loy jangi qurbonlariga bog'lashyapti. Demak, agar shunday bo'ladigan bo'lsa, Amir Temur o'zini qo'l ostidagilariga ana shunday e'tiborli bo'lgani ham kelib chiqadi degan fikr. Ya albatta, albatta, albatta. Masalan, bu e'tiborni biz o'zida asarlarda ham, deylik, mana Temur tuzuklarida oddiy askarga qancha maosh berishi, o'n boshining qancha bo'lishi, yoki bir yurishlardan oldin hatto 7 yillik maoshlarni oldindan berib qo'yishi, xo'p, yoki kimdir urushda shahid bo'ladigan bo'lsa, uni oilasiga, ya'ni o'sha davlat tomonidan deylik, hali yordam qilinishi, xo'p, bularning hammasi nimani shuni belgisi. Shaxsni belgisi. Keyin hali gapingizga albatta Amir Temurni yozganlardan o'rganib yozmasa Amir Temur obrazi bunaqa yorqin chiqarmadi. Shu mashhur hammamiz biladigan Temur tuzuklarida hazratni o'zi aytib qo'yibdilar. Nima 9-ni mashvaratga faqat bittasini eng oxirini qilishga qo'ydim deb. Xuddi shu narsa endi kunim qilishga qoldim deb mana bu ulug' saltanatdagi suhbatlarda nimalarda aytiladi. Ayollarga bo'lgan munosabatda ham, qo'shnichilik munosabatda ham, yoki bo'lmasam eng muhimi hamisha nima bo'lib kelgan masala qarang. Dini munosabatlar. Biror joyga borganda islomni zo'rlik bilan o'tkazgan emas. Yo'q. Qirg'in islom, ya'ni islom uchun qirg'in zo'rlik bilan o'tkazgan emas. Mazhab masalalariga ham tegmagan. Ikkinchidan nima deylik, qayerdagi deylik, hali ulamolar bo'lsa hurmat qilganligi. Masalan, Ozarbayjonga borganda hatto bir yahudiy ulamosining hurmatiga butun qishloqni soliqdan ozod qilingani, boshqa qilinganligi. Doniyor payg'ambarni nimasini jasadini olib kelganligi. Bu masalada ham nihoyatda barakalik. Bu Temur qilgan ishlari xuddi haligi bugungi kunda butun dunyoga mos keladigan bir ijobiy ishlar deyish mumkin. Mana shu nimani o'sha gapingizni isboti sifatida o'sha 3-chi kitob Miron Shoh Mirzoga nimasida kitobda shunday bir nimani aytadi. Hozir. Hozir. Amir Temur shu bari nima aytadiki? Nima uchun shunchalik haligi mana so'zining qudratidan qanchalik foydalanib dushmanni o'ziga el qila olish loyiqatini namoyon qildi? Yoki o'sha nimani dushman o'sha jazoga mustahiq bo'lgan odamlarni odamlarni boshini olmasdan ularni kechirdi, kechirdi. Shuning uchun chunki uning Amir Temurning maqsadi quyidagicha edi. Mana o'sha Miron Shoh Mirzo kitobida yozyapti. Biz o'z saltanatimizni raiyatga odamlarga e'tibor berish va himoyaga olish asosida barpo etajakmiz. Shu sababli hamma joyda odamlarni yupantirib,
xotirjam aylash yo'lidan borganmiz. Ya'ni har kuni raiyatning holidan xabar olmoq bu Amir Temurdan boshlangan mana shu fazilat keyingi nimalarda ham Temurlar saltanatida ham davom etdi. Boburning o'sha o'g'liga yozgan nimasi? Humoyonga yozgan maktubida. Har kuni bek ish ko'rgan beklar bilan 2 marta maslahatlash, ertalab va kechqurun. Va o'sha nima qilgan paytda raiyatning holidan har kuni xabar oldi. Bu endi oldin 10. asrdagi shu turkiy yodgorliklardan davom etib keladi bu narsa. Demak, Amir Temurdan boshlangan ana shu nima keyingi Temuriy shahzodalarga ham Mavrunnahr da ham prosa Muhammad al-Akani ta'sirlangan manbalarni miqyosini biroz kengaytirishimizga to'g'ri keladi. Masalan, jumladan Xondamirning asarlari yoki Alisher Navoiyning tarixiy manbalariga bog'lab ham talqin qilish mumkin, ya'ni muallif barcha davr o'sha davr bilan bog'liq muarrixlarning asarlariga murojaat qilganki, natijada Temuriy shahzodalar o'rtasida Temur soqqon Amir Temur saroyida o'rnatilgan tartib, intizom va nizom saroy ahli bilan yoki sarkardalar, amir-amirzodalar yoki raiyat bilan bo'ladigan munosabatlar masalasi aylanib o'sha yana tuzuklarga keladi va tarixiy manbalarga borib bog'lanadi. Yana shunda bitta narsani eng yaxshi misoli. Haligi ko'pchilik eshitgan bilan tasavvur qilib o'sha vaqtda bir yosh yigitni boshiga bir laganda tillo qo'yib imperiyasini ya'ni davlatini bu hududdan u hududga yuborsa bir tangasi yo'q olmasligi. Amir Temur mana qanaqa go'zal yo'lni topgan. Qayerda misol uchun biror joyda karvon talanadigan bo'lsa, Qaroqchidan avval o'sha yerning hokimini jazolagan. Ya'ni sen shu hududingda shunga yo'l qo'ygansan deb. Marhamat. Hozir bitta demak, savol 9576 raqamidan. Roman katta davrni, keng ko'lamli voqealarni qamrab olgan. Davrni keng olish xarakterlarini yaratishda, qahramonlarning ichki olamini yoritishda qiyinchiliklar tug'dirmaydimi? O'sha davr voqealaridan xabardor bo'lmagan kitobxon qiynalib qolmaydimi u yerdagi obrazlar ko'pligidan degan mazmunda savol bo'libdi. Endi obrazlar professor Abdug'afur Rasulov 1000dan ortiq degan edi. Mana Atqabek Alimbekov Yulduzni 5 qirrasi degan maxsus kitob yozganlar. Mana shu Yulduzni 5 qirrasida Muhammad Ali ijodini 5ta muhim aspekti: shariati, olimligi, jumladan proza nasr bilan shug'ullanganlik va mana shu nasrdagi ulug' saltanatga yetib kelgancha so'zlarini boshida ham gapirdilar. Muhim tadqiqotlardan biri mana Yulduzni 5 qirrasi tomoshabinlarimiz ko'rishi mumkin. Keyingi davrda mana 2ta PhD filologiya fanlari bo'yicha falsafa doktor dissertatsiyasi yoqlandi. Bittasi Zebo degan qizimiz Qarshidan, ikkinchisi Lobar degan qizimiz mana bu qizimiz Termizdan, Termizdan, Surxondaryodan. Qashqadaryoda, Surxondaryoda 2ta doktorlik ishi qilingan bo'lsa, 3-chi katta doktorlik ishi mana Gulistonda amalga oshirilyapti. Gulchehra Qo'yliyeva degan mana shu yerda ishtirok etayotgan qizimiz doktorlik dissertatsiyasi yozyapti. Personajlarning ko'pligi masalasiga kelinadigan bo'lsa, personajlar birinchi yadro nuqtalarini topish kerak. Avvalambor o'g'illar, oila Amir Temur atrofida jipslashadi. Va bu jipslashish keyin hududiy nuqtai nazar, masalan, Mironshoh bilan bog'liq bo'lsa, Xoroson muhitida har bir o'g'illarga bo'linib berilgan va keyin nevaralarga surg'ol qilingan mamlakatlar hududlarida jipslashadi va asosiy qahramon bu yerda Temuriy shahzodalar yoki Samarqandda agar o'sha aytilayotgan 3 yillik, 5 yillik, 7 yillik urushlar bilan bog'liq bo'lsa, markazda Saroymi xonim atrofida jipslashadi va agar mamlakat shahzodalari, masalan, Mironshohni ayrim bir sarkashliklarga yo'l qo'ygan paytda burda Xonzoda xonim atrofida jipslashadi. Ya'ni aytmoqchimizki, bu son nuqtai nazardan qancha ko'p bo'lishiga qaramasdan ularni markazlashtirib turadigan, qahramonlarni jipslashtirib turadigan markazlar bor. O'sha markazlarga e'tibor berilsa, chalg'ish bo'lmaydi. Ikkinchidan, burda tarixiy davrni qamrab olishdan to'g'ri savol beryapti. Tarixiy materiallardan, tarixdan, tarixiy shaxslar taqdiridan ma'lum bir tayyorgarlik bilan kirish kerak. Bu katta epopeya asarlarini yaratish, o'qish jarayonida kitobxon ham, lekin o'sha manbalardan bexabar bo'lganda ham
bir de cüde bir sadda ravon tilda yazılgan romanni o'zi ham ancha-muncha yetarli material beradi tarix bilan tanishish uchun. Albatta, yozuvchi mahoratiga bu yerda juda ham bog'liqda. Voqealar silsilasi syujet tashkil qiladi. Gap shundaki, yozuvchi agar mahorat bilan mana shu voqealar silsilasini o'rtadagi choklab bo'lmasa, kompozitsiya joylashtirmasa, ha, bir-biriga juda ham chiroyli ulab ketadigan bo'lsa, qaysiki Muhammad Ali'nin asarida ana shunday choklab umuman bilinmaydi. Bular hammasi bir-biriga juda ham ustalik bilan ulab ketilgan va o'quvchi chalg'ib qolmaydi. Men o'qiganimda mana shunday xulosaga keldim. Endi bir yerda bitta narsa bor-da, masalan, ba'zan xayrxohlik bilan, ba'zan hayrat bilan, ba'zida esa achinish bilan, ba'zida esa nafrat bilan va munosabatlar almashinuvi jarayonida qahramonni ruhiyati ochilganligi va ochilishda bu qahramon ayni bir vaziyat holatga ko'ra ba'zan bunday qahramon ba'zida boshqa bir holatda vaziyatda ko'rishimiz ham mumkin. Shuning uchun birda Muhammad Ali aka insonni vaziyatning yetovidagi odam sifatida, ya'ni qismatni yetovidagi, taqdirni yetovidagi odam sifatida olib qaraydiki, shuning uchun uni hech bir qahramonni yo oq yo qora deb ajratib olish mumkin emas. Ya'ni umuman qahramonlar tirik bir odam sifatida, jonli bir inson sifatida qabul qilinadiki, mana shu jarayonni o'zi ham kitobxonda ma'lum bir ergashish borish, qahramonlar ergashish, ularning qismati orqasidan ergashib borish, hatto sevib qolish, bu qahramonlarni yoqtirib qolish, chunki mana Shoddi Mulkning dramatik jarayonlarda ochilishi yoki Xonzoda begimday baxtliman deb o'ylayotgan odamni qanchalar bir baxtsiz holatlarini, fojiiy holatlarini tasvirlanishi, saroymi qonimday saroyni bosh malikasining befarzandlik azoblaridan qiynalishi, har bir Temuriy, har bir Temurzoda ham baxtli ham baxtsiz, mana shunday baxt va baxtsizlik, iymon va iymonsizlik, e'tiqod va e'tiqodsizlik degan o'lchovlar atrofida personajlar baholanadiki, mana bu narsa ham kitobxonni o'zini qahramonlar orqasidan ergashtirib boradi va ularni o'sha jadro kompozitsion, siz aytmoqchisiz, kompozitsion markazda atrofida qarash kerakki, mana haqiqatan to'g'ri savol beribdi. Bu avvalo epopeya. Masalan, endi jahon adabiyot tarixidan e'tibor qilaylik. Masalan, urush va tinchlikda qahramonlar kammi? Ha, 500 dan ortiq qahramon. Tolstoyning urush va tinchlikda qahramonlar kammi? Yoki shunga o'xshab yirik asarlar. Keyin badiiy asarni tarixiy asar, bevosita tarixiy asarni asosiy dominant ikkita xususiyati bo'lishi kerak. Birinchidan, o'quvchi o'qiganda unda zavq olishi bilan birga uni aqlini ham to'ldirsin. Boshqacha qilib aytganda, ko'nglini ham to'ldirsin, aqlini ham to'ldirsin. Masalan, G'iyosiddin Alini Amir Temur haqidagi asarlarni, masalan, tarixiy asarlarni kim o'qiydi? Uni faqat mutaxassis o'qiydi. Tarixiy romanning ahamiyati shundaki, buni boshqacha badiiy shaklda beryapti muallif. Oddiy o'quvchiga o'qitadi. Oddiy o'qituvchiga o'qitadi. Ikkinchidan, endi hali endagi qahramonlar ko'p bo'lmaydigan bo'lsa, u davr to'liq ochilmaydi u bilan. Tarixiy nimadan faktlarni bayon qilishdan nariga o'tolmaydi. Uyoqlashadi. Men misol uchun muallifman, bir suhbatlarni birida suhbatlashgandikki, masalan, mana bitta romaningizda, men o'zim sanaganim 110 tami, 100 dan ortiq qahramonlaringiz bor ekan. Adashib ketmaysizmi? Yoki bo'lmasam shunday qahramon ko'p bo'lishi shartmi deganday qilib. Shunda muallif har bir qahramonga o'zi biradi sajiyasini yozib borishi, ya'ni shu qahramonning qandaydir shaklda asar mohiyatini ochishga xizmati bor. U bitta askar bo'ladimi? U bittaligi so'zi bilan qayerdadir bir nimani aytib ketadimi? Yoki bo'lmasam oddiy bitta kanizak Xonzoda xonim haqida bitta yerda bitta replika tashlab ketadimi? Boshqa qiladimi? Ya'ni bunday asarlarda qahramonni ko'p bo'lishidan qat'iy nazar, uning ichida ortiqchasi bo'lmaydi. Aksincha, shuning uchun ham epopeya davrning to'liq manzarasini beradi. Qahramon ko'p bo'lganda ijodkorlar albatta qahramonlarni sanab yoki masalan ular ro'yxatini qilish bilan cheklanmaydi. U nima badiiy asar emas. Muhammad Ali aka'ning tutgan yo'li bor. O'sha har bir qahramon bilan bog'liq bo'lgan biron voqeani keltiradi. Esda qoladi o'sha voqea tufayli qahramon. Masalan, nimaning Sog'inch bo'lgan bilan Muhammad Sultonning uchrashuvi nimasi voqeasi. Endi Sultonbek aka Muhammad Sultonni jangga ketgan kutyapti, lekin nima qilmaydi? Ko'rishga ishdi. Lekin baribir haligi muhabbat, unga nisbatan bo'lgan muhabbat ustun keladi-da. Nimani
Muhammed Sultan'ın yaşadığı köşeye nemeye kiradı. Kız biz oylaymız bu Özbek'te Özbek nemesinde yoga Müslümançılıkta asker kiyimini kiyip. Ha şunaqa qıladı mı bu kız balanın şanına doğru kelmeydi degen bizler şunaqa andeyish otadı da. Lekin bu yerde Muhammed aka osha tarjimonlikda oshirgan mahorati osha dostonlarni tarjima qildi, Qoraqalpoqlardagi dostonlarni, keyin ertaklar, osha yoki bo'lsa qadimgi davrdagi osha zaryadlar odatiy tar dostonining asosiy syujetini, liniyasini shu yerga olib kirdi. Va shuning natijasida haliga Muhammad Sulton bilan Sog'ish Mirka o'rtasidagi haliga samimiy sadoqat bir chin dildan nima qilingan paydo bo'lgan muhabbatni shu yerda nima o'shalar ikkalasining muhabbat voqeasiga bog'ladida shu bilan ikkalasiga oid bo'lgan voqea kitobxonning esida bir umr muhrlanib qoladigan bo'ldi. Shunga erishdi. Mana realistik talqin, realistik talqin shunchalar bor ekanki, realistik talqinning ichida lira romantik talqin uni ichiga joylashgada o'sha siz dostonlaringizni albatta kitobxonga o'sha romantik kayfiyat yuqadi unga. Lira romantik talqin ergashtiradi ham, ya'ni tarixiy voqealarni xronologiyasi bilan va bayoni bilan zeriktirib qo'ymasdan muhabbat liniyasini ham va ertakona kitobxonning tayyorgarlik darajasini ham e'tiborga olib ertakona bir uslubdagi dostonlarga xos uslubdagi bayon tarzi ham kirib keladi. Bir narsani men eslab ketish xohlardim. Mana hozir rahmat bizni kitobimizni aytgan uchun mana buni rahmatlik Baxtiyor akani shu epopeya haqidagi kitobchasi so'z boshi bilan alohida kitob qildi. Mana Islomjon o'zingizni kitobingiz bu ham Muhammad Ali shu bevosita epopeyaga boshlangan Muhammad Ali ijodida tarixiy jarayon konsepsiyasi va lira romantik talqin yoki bo'lmasa mana Nasimxonni tarixdan Murod Shahmirzo haqidagi romanga va undan keyin she'rlariga taqrizlarim bor bu yerda. Ha, mana Nasimxon Rahmonning tarixdan oziqlanib bevosita biz hali EPPga taalluqli bo'lganlarni gapiryapmiz-da. Bundan tashqari mana matbuotni kuzatib yurgan o'quvchilar yaxshi biladi. Men juda shu ustozlarni eslab ketish xohlardim. Mana yuqorida aytdik akademik Vatyov Qo'shjonov. Yoki mashhur olimimiz Begali Qosimov, Sharif Yusupov, Abdug'afur Rasulov. Deyarli o'zbek adabiyotchilarini endi bular men o'tib ketganlarni esladim. Xudo rahmat qilsin. Xo'p, mana hayotlari ham juda ko'plab balki mana Qozoqboy yo'ldosh, boshqa bo'lmasa mana yo'ldosh Solijonov, juda ko'plab odamlar yozyapti, yozadi ham. Demoqchimanki, boshqa sohani vakillari ham, mana Akmal Saidov kitobxonlari yoki Atyan ortida Ilza Sirtav tashlatib, chetellik mualliflar. Chetellikda ham. Men buni aytishdan chunki hozir asar 30 ga yaqin tilda o'qilyapti-da. Men buni aytishdan maqsad nima? Misol uchun Matyov Qo'shjonovdagi olimlar, Begali Qosimovdagi olimlar yoki Sharif Yusupdonov hammamiz bilamiz, ular shunchaki yozmaydi. Agardan boshqacha qilib aytganda ko'ngliga ma'qul kelmasa, o'zini haligi tuqqan ukasining asari haqida ham endi qiyos qilib aytyapman, yozmasligi mumkin. Mana shunday adabiyotni ko'zga ko'ringan olimlari deyarli hammasi ijobiy baholab adabiyotimizda voqea deyaptimiki, demak mana shu epopeya o'zini oldiga qo'ygan vazifani, ya'ni boshqacha qilib aytganda yozuvchi oldiga qo'ygan maqsadni yorita olgan, boshqacha qilib aytganda Amir Temur obrazini yoritib bera olgan deyishimiz mumkin. Lekin bu bilan Amir Temur obrazi bo'ldi, yoritilib bo'pti, yozilib bo'libdi degan gap emas. Bu hali Xudo biladi, minglab, yuzlab istagancha Amir Temurni bir kunini o'zini o'nlab roman qilish mumkin. Ana shu kelajakdagi bo'ladigan yaxshi ishlarga mana shu qilingan ishlar boshqasi bir diyobocha, tetapoya va bundan keyingi yoziladigan Amir Temur haqida mana yuqorida Abdulla akasi aytganda yoshlar yozadimi, boshqalar yozadimi, avvalgi yozganlar bari nima bo'ladi-da, bir maktab bo'ladi-da. Masalan biz bemalol aytishimiz mumkinki, bugungi o'zbek tarixiy romanchiligini shunday ko'p romanchilikka nisbatan bizda tarixiy mavzuga e'tibor qilinglar peshqadam. Demak bu qodiriylarning xizmati mana bunday olib qaraganda. Ya'ni o'zbek adabiyotida o'zbek deylik adabiyotshunoslikda ham adabiyotda ham aytish mumkin bemalol tarixiy romanchilik maktabini yaratgan deb Bertels Bekerga aytmagan-ku. Xo'p. Shuning uchun har bir yaxshi asar kelajakdagi bir yaxshi asarlar yaratilishiga poydevor bo'ladi. Atxon aka, e'tibor beraylik-da, roman ulug' saltanat deb nomlanadi. Shuning uchun Amir Temur
obraz atrafıda ya ki Temur Uzadar'a obraz atrafıda ilan komanitte zana talepler bu içe romanda romani problema dar meselesi koyuladı. Demek problema kötürüp durdu romanı. Kısanı kahraman kötürüp durdu. Hikayeni vakillik kötürüp durdu. Onun için bir de dar manzaraları 15. asır vakilliğinin yani Özbek milletinden çıkan bir adamını katta bir saltanat kurganligi masalasi turadi ki mana shu saltanat qurishning murakkablik jihatlari demak ulug' bir saltanatning yuzaga kelishidagi tarixiy shaxsning roli masalasi qachonki tarixiy shaxs haqida gapirsak uning roli haqida gapirishimiz mumkin aslida saltanat haqida gap ketadi shuning uchun o'sha qurilgan ulug' saltanatlar bilan mustaqillik davrida qurilayotgan poydevor qurilayotgan ulug' bir saltanatning o'rtasidagi rishtalarni bog'lash va bugungi kitobxonni o'sha bugünkü kurulayotgan yangi O'zbekistonni poydevorini yanada balandroq, mustahkamroq qurishga xizmat qildirishi nuqtai nazardan baholanishi kerak deb o'ylayman. Haliga aytganmiz, tarixiy roman bugunga xizmat qilishining yaxshi misoli bo'ladi-da bu. Bitta narsani aytib o'tish kerak. Mana Muhammad aka juda ko'p tarixiy o'sha manbalarni Amir Temur faoliyati hayoti bilan bog'liq bo'lgan ko'p tarixiy manbalarni ko'rgan. Bartolddan boshqa endi Bartoldni ko'rmagan nimasi yo'q, tarixiy manbasi yo'q. Muhammad aka o'sha Amir Temur haqidagi ikkita tarixiy asarni Zafarnoma ikkala Zafarnomani ham ko'rgan. Lekin agar Zafarnomalarni ikkala Zafarnomani ham bir jiddiyroq bir o'qiydigan bo'lsak, hali Muhammad akaning bu epopeyasiga kirmagan voqealar qancha? Juda ko'p. Demak, bugungi Muhammad akaning o'sha ulug' saltanat epopeyasi kelgusida ana shu ikkala Zafarnoma asosida yangi bir romanlarning yoki epopeyalarning paydo bo'lishi uchun bir yo'l boshlovchi bir asar sifatida ham bu nimasi qimmatli deb bemalol aytish mumkin. Voqealar kechimida qutadg'ubilik ham bor. Masalan, mana shu e'tibor beringlarda qutadg'ubilikdagi yakuniy voqelik bilan Amir Temur 4-chi kitobdagi yakuniy voqelik 69 yo zinani bosib tepaga chiqib ketish voqeligiga o'xshashlik bor. Muhammad o'ldi degan gap aytishdan nihoyatda istihola qilyapti va buni ramziy ma'noda kitobxon o'zi tushunib olishi uchun siz eslaysiz qutadg'ubilikdagi bulutlarga chiqib ruhning balandlab tobora yuksalib o'sha ulug' ruh ham ulug' bir poyalarni egallab ketishi yorug'lik bilan optimistik ruhda tugallanishi mana shunday yakunlanishda o'sha qutadg'ubilik ta'sirini kuzatish mumkin. Baribir romanda boyagi aytganimiz butun bir davr butun voqelik ketyapti o'rdagi milliy urf odatlar masalasiga ham juda go'zal boyagidek o'sha qizlar bazm bilan bog'liq yo bo'lmasam o'sha birinchi romanni shu birinchi kitobini o'zida ham boshlanishda birinchi navro'z tasviri boshlanadi mana navro'zdagi holatlar navro'zdagi urf odatlar keyin navro'zda o'sha ezgulik bilan yomon yovuzlik o'rtasidagi kurashlar bayramlar to'ylarni ayting hammasi ko'ngilga bog'lanadi mana shu ya'ni u yerda o'sha davr bilan umuman milliy urf odatlar bilan bog'liq holatlar juda go'zal tasvirlanganda mana shu jihatlarga esda qolarli yana qanaqa nima jihatlari bor bular tomonda ham to'xtalib o'tsak agar oxiridagi 4-chi tomida to'y qiladi-ku 5ta nevarasini uylantirish marosimi Mirzo Ulug'bek nevarasini birinchi uylaganda o'shanda hammasi to'yxonaga jamiljam bo'lib Amir Temur o'zini ajratilgan o'ringa kelib o'tirganda birinchi saroy mulxonim chiqib keladi 15ta kanizak uni ro'mollarini ko'tarib ko'ylaklarini orqalaridan ushlab chiqib kelishi juda ham bir tantanavor juda ham ulug'vor juda ham haqiqiy epopeyaga xos mana shu tarix asarga xos narsalarni yoritib berganda juda ham chiroyli ko'z oldingizda shunday tasavvur qilasiz saroy mulxonimni qip qizil ko'ylakda kelishi u juda ham boshqacha tasvirlangan undan keyin undan keyingi xotini undan keyingisi hammasi navbat navbat bilan kirib kelishi qizi eng sevimli kelini Xonzoda begim mavqeiga qarab navbat navbat bilan joylashib o'tirishlari kattalarga so'z berish eng asosiy vazifani saroy mulxonim bajarishi eng birinchi o'rinda juda ham chiroyli tasvirlangan sumalak sayli navro'z sayli hammaning birgalikda bosh qo'shib yig'ilishi hamma qarindosh urug'lar nevara chevaralar o'sha yerda birga bo'lib oilaviy bir nima desam rishtalarning oilaviy rishtalarning yaqinlashuvi bir birlari bilan ko'rishish bir biriga mehr ortishi o'sha ko'rish orqali mana shu narsalar o'sha milliy an'analar orqali yoritib berilgan o'sha asarda rahmat endi hozir vaqtimiz ham oz qolyapti shuning uchun yana bitta savol bor ekan bunga ham demak bugun dunyo romanchiligiga e'tibor qaratadigan bo'lsak shakli mavzu yo'nalish butunlay o'zgarganga o'xshaydi ko'proq yengil o'qiladigan asarlar psixologik ta'sir qiladigan asarlarga talab oshayapti
bizde bugünkü mana shunday sharoitda bunaqa og'ir asarlarning o'qilish darajasi qanday bo'ladi yoki bularni ham yengillashtirish kerakmi degan mazmundagi savol. Men javob beraman. Birinchidan yaxshi savol bugungi kunda bu masalaga har kim o'z nuqtai nazari bilan yondashadi. Masalan mana yaqindagina bir kitob chiqdi. Moskvalik bir universitet olimasi yozdi. Bugungi kunda Islomjon romanni 70 tur xili bor ekan. 70 xil roman bor ekan. Biz hozir sanasak bunday mamunday xo'p, hatto roman sitatalari bor. Hali gapingiz to'g'ri. Bugungi kunda odamlar iloji borsa qisqalikka, xo'p, informatsiya ko'payib ketdi-da, informatsiya ko'payib ketdi. Shuning uchun bu hamishalik kechadigan jarayon. Hatta birinci vaqtda mana shu romanlar yozilgan paytda buni kim o'qiydi degan odamlar ham bo'lgan bo'lishi mumkin. Lekin mana o'zim nuqtai nazarim, mana bunday asarlar millat ma'naviyatini ko'tarish uchun hamisha kerak. Endi masalan, har bir millatda tarixida ham bordir shunday yirik nimalar, ammo lekin Xudo bizni peshonamizga yarqiratgan Amir Temurdek kasiga kam bo'lsa kerak. Tarixda shunday Amir Temurdek, Boburdek, Navoiydek deylik Hazrat bir ajdodlarimiz Jaloliddin juda ko'p endi sanavsak Biruniy imizni o'tgan bo'lsa-da bizlar endi bugungi kunda katta narsa o'qiydimi yo'qmi deb ular haqida mana bunday narsa men aksincha tarafdoriman. Ya ular haqida kerak bo'lsa o'nlab yozilsin, yuzlab yozilsin. Qiziqadigan odam o'qiydigan odam chiqadi baribir. Agardan kimdir buni erinib o'qimaydigan bo'lsa faqat undan o'ziga zarar. Shuning uchun bugungi kunda roman o'qishda hop ham undan hali yuqorida aytganimiz ko'ngli to'lsin, ham aqli to'lsin. Bilmaganini bilsin. Masalan, mana Ulug' saltanatni o'qib chiqqan odam men bemalol ayta olaman, hali yuqorida aytganimiz to'rtta tarixiy kitob haqida ham, boshqa Amir Temur haqida bir dunyo ma'lumot oladi. U agardan bu kitoblarni bir umr izlab o'qib topa olmasligi mumkin. Mana yuqorida siz bitta gap aytdingiz, bu to'rtta roman 20 yilda yozilgan. Tasavvur qiling, 20 yil har biriga o'rtada 5 yildan bo'lganda ham 20 yilda yozilgan, yana bitta katta olimni yig'ib, qilib, ishlab, u qancha material buning ichida. Shuning uchun masalan, kimgadir og'irlik qiladi, boshqa nuqtai nazardan o'zimizga yengil yuk qo'yadigan bo'lsak, shu haliga shu nuqtalardan ketaveramiz. Mayli, to'rttasini o'qimaganda ham bittasini o'qisangiz ham siz 10 ta kitob o'qiganda ham ma'lumot olasiz. Keyin yana shunga qo'shimcha ravishda bu masalan Yevropa adabiyotidagi bugundagi o'sha qisqalik roman yoki badiiy asar qisqalik bizni sharq adabiyotiga hech ham buni tatbiq qila olmaydi, tatbiq qilish qiyin ham. Ehtimolki modernistik bir baloizmlar ularga tatbiq qilish mumkindir, lekin tarixiy mavzudagi asarlar bularni tarixiy mavzudagi asarni tarixni o'sha asar orqali agar o'quvchiga bugungi kitobxonaga olib kelmasak uni Xon Damirning o'sha nimasini tarixiy asarini o'qish bilan bu Muhammad Ali'ning romanini o'rtasidagi undan ko'ra buni o'qisa bu ko'p narsa oladi. Ko'proq eshiga oladi. Marhamat. Maqom tinglasa xalqimiz bog'chalarga ham maqomni qo'yib eshittirish tavsiya qilishyapti, chunki haqiqiy bir o'zbekona ruhni olib kirar ekan insonni ma'naviyatiga. Endi bugun mana shunaqa tarixiy asarlarni o'qishda yoshlarimizga, o'quvchilarimizga tavsiya qilishimiz kerakki, nafaqat o'zbekona ruh olib kiradi, balki xuddi mana shu Muhammad Ali'ni epopeyalariga o'xshagan asarlar g'urur olib kiradi o'quvchiga. Undan tashqari o'zini kimligini anglatadi. O'zini fe'lini tarbiyalaydi. Sharqona axloqni olib kiradi. Ha, bemalol sharqona. O'zini fe'liga, mana shu to'rtta epopeyani o'qisin, o'zini fe'liga o'sha Amir Temurni, uni atrofidagi haqiqatgo'y, adolat uchun kurashgan va bir zabarda sarkardalarni bir ruhi o'tirib qoladi deb o'ylaymanda. Shuning uchun bunday asarlarni albatta o'qish kerak. Mana yoki mana nimaning Amir Temurga boshingiz aziz boshingiz hazratim toshdan bo'lsin deb nima aytyapti ayoli Salomulxonim aytyapti. Bu er bilan xotin o'rtasidagi bir haqiqiy bir sharqona muloqotning ideal namunasi bu. Ya boshingiz toshdan bo'lsin hazratim degan bilan buni Salomulxonim aytgan o'rtasida
butunlik katta bir nima bor. Demak biz sharqona odobni ham shu nima asar orqali o'rgatishimiz mumkin ekanda. Endi Atxam aka bir narsa qo'shimcha qilaydi. Vaqtimizni hisobga olib, roman ixchamlashyapti. Dunyo adabiyotida 70-chi yillardan boshlab ixchamlashyapti. Vaqt tig'izlashyapti. Globallashyapti. Shu uchun savolni to'g'ri beryapti, lekin yaproq hikoyalar muallif shurdek. Xo'p. 100 yıllar davomida o'zining tarixi bilan tanish bo'lmagan millatda ichki bir mana shu tarix bilan tanishish ehtiyoji bor. Tarixiy pallada bunday asarlarga ehtiyoj katta va butun bir avlod mana shu asarlar orqali o'zini yaqin va olis o'tmish tarixi bilan tanishishi va bugunni o'zini kim ekanligini, ertaga qayerga qarab borayotganligini va saltanatlar qurgan bir ulug' bir millatni vakili ekanligini chuqurroq anglab yetish uchun bunday asarlarga ehtiyoj bor. Ularni soddalashtirsakda umuman gapirish to'g'ri emas va aksincha kitobxonlik saviyasini epopeyalar darajasiga yuksaltirish haqida gapirish o'rinli bo'lar edi deb o'ylayman. Va kelajakda endi boshqa zamonaviy mavzularda ehtimol mana mini romanlar paydo bo'lyapti, yaproq hikoyalar, mana Atxambek Alimbek hikoyalarini olinadigan bo'lsa paydo bo'lyapti. Va bir qator she'rlardan uch qator she'rlargacha mana maxsus tadqiqotlar ham ishchanoq she'rlar haqidagi tadqiqotlar, Qahhor yo'lchi tadqiqotlari yuzaga kelyapti. Lekin janr epopeya deyilyapti, janr tetralogiya deyilyapti va tetralogiya o'z nizomi, o'z qonun qoidalari bo'yicha juda katta hajmli tarixiy keng qamrovni va ko'lamdor munosabatni talab qiladi. Janr talab, janr talab. Amir Temur buyuk edi, 27 davlatni tasarrufiga oldi. Xo'sh, ulug' saltanat tuzdi deb masalan, men informatsiya berdingiz. Kim nima oladi undan? Unda nima zavq bor? Unda nima bo'ladi? Agar haliki eshki sevgimaydi. Hali qisqacha ma'lumot beradigan bo'lsa kerak. He, ana shuni mohiyatini kitobda ochib ko'rsak. Kitobdan keladigan badiiy. Badiiy narsa u didni ham yuksaltiradi. Didni tarbiyalaydi. Keyin yana bir narsa, bugungi kunda o'zi mana hukumatimiz tomonidan, prezidentimiz tomonidan hammamiz ko'rib turibmiz, kitob o'qishga qancha valigi rag'batlantirishlar, tashabbuslar bo'layotgan paytda, maxsus qarorlar bo'layotgan paytda, endi katta kitobni qo'yda, kichik kitobga o'qishga o'taylik degan bo'lsak, valigi uncha to'g'ri ham emas. Chunki iloji boricha qancha ko'p o'qisa, shuncha masalan uchun ma'naviyat yuksalishi u oddiy hol. Endi qahramonni o'zi voqelikni o'zi ergashtirib ketadi kitobxonni. Ichiga kirish kerak, chunki bu qahramon voqelik Muhammad Ali'ye hem juda bog'liq emas, u qahramon harakatga ketgandan keyin o'zini taqdiri bilan, o'zining qismati bilan yashaydi. Harakat qiladi u. Keyin yana shu yerda shabarat bir jihat. Mana bir kitob o'qiydigan odam bitta kitobni o'qib tugatib, mana qisqagina kitob ham o'qiy, mayli deylik. Xo'p, tugatib qo'ya qolmaydi, yana boshqasiga o'tadi, boshqasiga o'tadi. Xo'p. Shuning uchun mana bugun men ekran orqali kitobxonlarga bir narsani aytish istardimki, kitobni ham tanlab o'qishni bilish kerak. Men bugun umuman bir oyda 10 ta kitob o'qidim, bir yilda 50 ta kitob o'qidim emas. Siz shunday kitob o'qingki, u sizga haligi bir necha kitobni quvvatini bersin. Xo'p. O'qiganingizni lazzatini ham hissiy jihatdan, ham aqliy jihatdan. Ana nima olganini aytsin. Ana shuning uchun kitobni tanlab o'qish nuqtai nazaridan gapiryapman. Bu ulug' saltanat xuddi mana shunday, haligi u yerdan siz juda ko'p tarixiy ma'lumotlarni o'rganadigan, mana hali yetganingizdek badiiylikni o'rganadigan, har tomonlama bir yoshlarga bir namuna bo'ladigan kitob. Eng muhimi tarixga, tarixiy shaxsga bo'lgan ehtiromni o'rganadigan. Demak, bu aytganimizdek vaqtimiz yakunlanyapti. Xulosa fikrlar Nazimxon aka, agar biz e'tibor bermagan yoki siz yana shu kitobxonlarimizga aytishingiz kerak deb o'ylagan fikrlar bo'lsa, marhamat. Men asar haqida. Albatta, tarixiy mavzuda asar yozish bu ancha murakkab narsa. Ijodkor yozuvchi birinchi navbatda o'sha o'z obyekti doirasida chuqur va teran nimaga tarixiy bilimga ega bo'lish kerak. Agar o'sha tarixiy bilimga ega bo'lsagina asar nima muvaffaqiyat chiqara oladi. Xususan mana shu nimaning ulug' saltanatida ham Muhammad Ali aka o'sha tarix Amir Temur, Temurlar saltanati tarixi to'g'risida chuqur bilimga ega bo'lganligi va ko'p manbalarni o'rganganligi tufayli ham mana shunday katta bir muvaffaqiyatli nimaga asar yozishga erishdi. Albatta kelgusida hali Muhammad Ali akaning o'zi davom etkazar yoki bo'lmasam uni boshqa bir shogirdlari davom etkazar. Hali bu ochilmagan quruq katta Amir Temur Temurlar saltanati davri. Ochilmagan quruq. Hali kelgusida mana shu ulug' saltanat sababli
yangi bir nimalar Temuriylar haqida yangi bir nimalar romanlar va boshqa janrdagi asarlar yuzaga keladi deb umid qilamiz. Shunda O'zbek Temurnomasi, badiy Temurnomasi juda katta hajmda, uni tadqiq qilish ancha murakkab jarayon. O'zbek badiy adabiyotga olib kirish. Bizda tetralogiya haqida gapiryapmiz. Buni dramaturgiya haqida yoki prozani da she'riyat va boshqa dostonlar badiy adabiyotga olib kirish o'z alohida bir katta hodisa bu. Hozir 10 ta 15 ta kitobdan iborat asarlar yuzaga kelyapti. Shuning uchun bu nima Ulug' saltanat ana o'shanda boshqalar uchun, boshqa ijodkorlar uchun bir yo'llanma bo'lib xizmat qiladi deb o'ylayman. Gulchora opa, demak siz hozir tadqiqot olib boratganmisiz? Bu asar qaysi tomonlarga e'tibor beryapsiz va o'sha kitobxonlarimizga men nimalarga e'tibor berishni tavsiya qilasiz? Mana shu tomonlari. Mana shu Ulug' saltanat tetralogiyasi olinyapti mavzu jihatdan. O'zbek nasrida tetralogiya mavzusi va bu o'sha Muhammad Alining Ulug' saltanat tetralogiyasi misolida deb olindi ishim va mana shu ishni boshdan oxirgacha ilmiy tadqiq qilish va mana shunday katta solnoma kitobni tahlil qilishni oldimizga vazifa qilib qo'yganmiz. Aynan qaysi tomonlarga uni qanaqa nima qilgansiz yo? Buni boshdan oxirgacha tahlil qilish. Bu chunki kichkina ish emas, chunki katta ilmiy ish. Qiyosiy tarixiy usul asosida. Shunday, shunday. Qiyosiy asosda. Boshqalar e'tibor qilmaganiga e'tibor qilyapman. Boshqa ishlar qilinayotgan ishlarni kuzatib boryapmiz. O'sha qilinmagan tarafini, yangiligini olib chiqishni oldimizga maqsad qilib qo'yganmiz. Rahmat, ular baholasin, nimalar himoyalarini tezlashsin. Endi mana umumiy xulosa qilib aytganda bu epopeya agardan aytsakki biz adabiyotimiz uchun dengizdan tomchi. Ya'ni mana birinchi epopeya deyapmiz, xo'p, yana yoziladi. Chunki bizni tariximizda epopeya yozishga material beradigan shaxslar o'nlab, yuzlab. Bu shaxs, tarixiy shaxslar. Bu endi shaxs o'ziga berdi. Endi davrning o'zishi. Agardan davr nuqtai nazardan oladigan bo'lsak ham bemalol bu istagancha hani asarlar yozish mumkin. Bitta bizi kemtik tomonimiz mana qarang. Masalan, yaqin tariximiz, mana jadidlar davri, xo'p, birorta asarlar bor, yo'q emas deylik, qissalar, ikkita romanlar ham chiqdi mana. Lekin nima uchun biz masalan jadidlar faoliyati haqida epopeya yozish kerak emas? Mana Navoiy haqida ancha tanaffusdan keyin bitta roman yozildi, xo'p. Nima uchun Navoiy haqida epopeya yozish kerak emas? Yoki mana siz Ibn Sino yozyapsiz, trilogiya yozdingizmi Abdulla aka? Xo'p. Beruniylar haqida aytayapmanki, bularning har biri haqida o'nlab haligi kitoblar yozilishi mumkin bo'lgan. Shuning uchun mana shunday epopeyalarning yozilishi boshqa shunday yirik muhtasham asarlarni yuzaga kelishida bir nima bo'lsin, rag'bat bo'lsin, bir haligi yo'llanma bo'lishini istab qolardim. Rahmat. Mustaqillik bizga juda katta imkoniyat berdi. Mana shu imkoniyatni natijasida biz tarixni, tarixiy shaxslarni ko'lamli nigoh bilan kuzatishga, ularni ma'lum bir badiiy estetik nuqtai nazardan baholashga, poetik hukm chiqarishga har bir yozuvchi o'zicha yondashyapti. Xuddi shunday bugungi suhbatimizda garchi boshqa bir bu mavzuga murojaat qilgan adiblarimiz xafa bo'lmaydi deb o'ylaymiz, chunki bugungi mavzumizda bevosita mana shu Muhammad Ali qalamiga mansub bo'lgan epopeya haqida suhbatlashdik va bu suhbatda albatta 5 ta 6 ta odam yig'ilib olib faqat maqtovdan iborat gaplarni gapirishdi deb o'ylamiz. Albatta romanni muayyan xatoliklardan, kamchiliklardan xoli emas, lekin bu kamchiliklarni bosib ketadigan biz imkon boricha yutuqlar haqida gapirdik va Muhammad akaning o'ziga ham biz kamko'zlari haqida bemalol gapirganmiz va u kishi xayrxohlik bilan qabul qiladilar kamchiliklar haqida yoki nisbatan maromiga yetmagan o'rinlar haqida va kitoblarimizda ham bu narsalar haqida maqolalarimizda ham yozilgan va umuman Ulug' saltanat bir tarixiy badiiy voqelikning yuzaga kelganligi mustaqillik davri bizni naslimizga, nasliy tafakkurimizga, romaniy tafakkurimizga juda bir qamrov olib kelganligini, ko'lam olib kelganligini va mana shu doirada fikrlab tarixni ko'zgusida bugunni va ertangi mo'ljallarimizni to'g'ri belgilab olishga yo'llanma bo'lganligi bilan ahamiyatli deb o'ylayman. Amzorlik sizda. Garchi Amir Temur haqida jahon adabiyotida tarixiy badiiy asarlar qanchalik yuzlab, minglab yozilgan bo'lsa ham,
ustoz yozuvchimiz Muhammad Ali'nin mana shu epopeyalari 4 kitobdan iborat o'zbek yozuvchisi yozdi. Va Amir Temur Sohibqiron shaxsini real o'zbekona tasvirladilar. Men o'quvchilarimizga shu kitobni epopeyani o'qishlarini tavsiya qilaman. Agar bu kitobni o'qisangiz, farzandlaringiz oldida boshqa bir insonga aylanasiz. Haqiqiy o'tgan ulug' allomalarimizga boshqa bir dunyoni kashf qilasiz. Boshqa dunyoni kashf qilasiz va o'zingiz ham boshqa bir insonga aylanasiz. Farzandlaringiz oldida aytadigan gapingiz bo'ladi va bu sizni olgan katta boyligingiz farzandlaringizga ham o'tadi deyman. Rahmat. Demak, shuning bilan ko'rsatuvga ajratilgan vaqtdan biz nihoyasiga yetdi. Hamma ustozlarimizga ko'rsatuvda ishtiroklar uchun rahmat aytamiz va tomoshabinlarimizga ham. Sizga ham katta rahmat. Keyingi ko'rsatuvlarda yaxshi asarlar muhokamasida uchrashguncha xayr, salomat bo'ling deymiz. Hamma ustozlarga rahmat, sog' bo'ling. Rahmat jamiyatlarga.